Azoblash xizmati o'rtoqlar. Azoblash xizmati jang qiziq kechmoqda va jang ulg'a let's go. Shu ko'rsataman sizlarga. Shu bo'ldi boshdan qarab turadi. Alo, snayperdagi brat ismi snayperskiy. Men ismim Drabavskiy. Apolmaslar brat tushungan hozir. Snayperskiy brat o'ta yaxshi yediradi. Qaranglar, men vahshiy yediryapti. Men 120 marta o'ldirib shu brat bormi meni? Men bir marta ham shu brat o'ldira olmayapman-da men. Mo vahshiy o'ldirishlar olmayapti shu brat. O'ldirish o'ta qiyin ekan qaranglar. Shu mana 3-0 mana brat vahshiy ko'p o'ldiryapti meni. Bana o'tayotgan men snayperskiydagi brat shu xulosa ishlagan. Brat vahshiy zo'r, brat armiyaga borish kerak, armiyada javob beraman, snayperskiy bo'ladi. Akin pakimlarda ota olmasdan просто tak nimalarni otib yuradi. Snayperskiy boyni yediradi bu brat. Men jonim o'ta yetiryapti. Vash jon kesib qolyapti. Shunaqangi tez ketyapti. Brat 100 ta shot urdi menimcha. Brat juda ko'p shot olyapti. Brat vahshiy zo'r. Brat shu kechda siz davom eting. Javob beraman, armiyada bir 5 baho olsangiz kerak. Bu kechingiz bo'lsa brat bu qimlash qirlar. O'q u yoqqa yursammikin, bu yoqqa yursammikin deyapti. Qani yurishni bilmayapti. Xullas, yoqqan bo'lsa endi obuna bo'lib ketasizlar. Endi hamma endi har xil ba'zilar ko'radi, olib ketadi endi mana o'zlariga havola. Bizlarni o'ylagansiz bizlarga endi xullas shunaqa. Bratim, biz armiyaga boring, bratim. Armiyada sizga javob 5 qo'yishsa kerak. Bir 100 ta 5 qo'yish bor, bratim. Men 120 ta o'ldirib oldingiz meni. Bratim. Xullas bolalar shunaqa qilib video tugatdi. Men shuni ko'rsatmoqchi edim xolos. Yana boshqa videolar ham qo'yishim mumkin.